Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilar. Bugun sizlar bilan Telegram adresi haqida yana gaplashib o'tamiz. Bizga oxirgi payt juda ham ko'pchilik murojaat qilyapti. Reklamalar aktivga o'tmayapti. Qancha bilan adresi yoqsam bo'ladi? Ya'ni saytga necha ton kiritishim kerak? Hammasiga videoni bugun o'tkazmasdan ko'rsalaringiz javob olasizlar va o'zlaringizga kerak bo'lgan ko'plab ma'lumotlarga ega bo'lasizlar. Telegram adresini yaxshi tushunmaydiganlar yoki birinchi marta foydalanib ko'rmoqchi bo'lganlar uchun biz Telegram adres saytiga kirib olamiz va qisqacha ma'lumot berib o'taman. Bu sayt orqali sizlar o'zlaringiz kanallaringizni Telegramda boshqa kanallarga target reklama qilsalaringiz bo'ladi yokida globalda qidiruvda birinchida chiqarsalaringiz bo'ladi. Buning uchun sizlar Create New Ad degan bo'lim ustiga bosib, bu yerda o'zlaringizga kerakli bo'limlarni to'ldirib, target yoqsalaringiz bo'ladi. Ko'pchilik target yoqishyapti, lekin aktivga o'tmayapti. Buni sababini ham men aytib o'taman. Ko'rishingiz mumkin, bu yerda globalga chiqarsanglar bo'ladi kanallarimizni qidiruv tizimida birinchida yokida bot va kanallarimizni boshqa botlarga yokida kanallarga target qilsanglar bo'ladi. Ko'pchilik gruppam bor, shuni target qilsak bo'ladimi yokida profilimni target qilish kerak deydi. Yo'q, profil, gruppalarni target qilib bo'lmaydi. Faqat kanallarni boshqa konkurentlaringiz kanallariga yokida global qidiruv tizimida birinchiga chiqish uchun target qilsalaringiz bo'ladi. Kanal va botlarni, gruppa, lichkalarni target qilib bo'lmaydi va boshqa saytlarni. Bu yerda biz hozir channel, ya'ni shu Telegramda o'zimiz kanalimizni boshqa kanallarga target qilish bo'limida turibmiz. Buni search bo'limiga o'tkazsanglar, bu yerda qidiruv tizimida birinchiga chiqarish uchun target yoqishga ariza bergan bo'lamiz. Birinchi navbatda biz qaysi maqsadda reklama yoqmoqchimiz, qidiruv tizimigami yokida kanallargami, shuni bu bo'limdan belgilab, misol search bo'limiga o'tkazib, birinchi bo'limda biz targetimiz mavzusini yozamiz. Bu boshqa kanallarda ko'rinmaydi, faqat o'zimiz bilishimiz uchun. Misol yangilik kanalimizni target qilmoqchi bo'lsangiz, bu yerga yangilik deb yozib qo'ysanglar bo'ladi. Men hozir yangilik deb yozdim. Keyingi bo'limiga biz qaysi kanalimizni target qilmoqchi bo'lsangiz, kanalimiz silkasini qo'yishimiz kerak. Biz search bo'limiga hozir target yoqmoqchimiz. Ko'rishingiz mumkin, search bo'limida turibdi. Bu yerga kanalimiz silkasini qo'yganimizdan keyin har mingta ko'rishga qancha ton sarflamoqchisiz deyapti. Bu yerga kiritishimiz kerak bo'ladi. Men Telegram adresini yangilar uchun tezroq tushuntirib o'tib ketyapman. Yuzaki pastga qancha budjet kiritmoqchi bo'lsangiz, shu budjetimizni yozamiz reklamaga, ya'ni misol 1 ton ajratmoqchimanmi, shu yerga 1 ton yozib qo'yaman. Pastdagi bo'limda kunlik ko'rishlar, misol uchun bitta odamga necha marta ko'rsatish kerak deyapti. Bu yerda 4 marta deb yozib qo'yganmiz. Buni aktivga o'tkazib qo'yamiz reklama holatini va bu yerga biz qidiruvdagi iboralar yozishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun yangilik deganda bizning kanalimiz chiqib kelishi kerak. Shuning uchun yangilik. Ko'rishingiz mumkin, hozir yangilik deganda bizni bu yerda qo'ygan kanalimiz silkasi chiqib keladi. Hozir kanal qo'ymaganligimiz uchun bu yerda ko'rsatmayapti va I have read ga galchkan qo'yib create ad deb bossanglar, bizning reklamamiz ko'rib chiqishga ketadi. Hozirda men o'zimning profilimda, ya'ni biz ko'plab reklamalar yoqqanmiz. Shu yoqilgan reklamalardan misol tariqasida qanaqa bo'lishini ko'rsatib o'taman. Hozirda biz ko'rishimiz mumkin yoqqan reklamalarni. Ko'pchilik savol berishadi. Telegram adresiga men o'zim ton soldim, reklama berdim, lekin aktivga o'tmayapti. Hozir men sizlarga 2 minutda yuzaki tushuntirganligim uchun oson narsaga o'xshab ko'rinadi, lekin kanallaringizni misol 10 ta odam bir kunda bizga yozsa, shulardan 7 tasida har xil muammolar bo'ladi. Ya'ni kanalni aktivga o'tkazmaydi. Shuning uchun biz tavsiya qilamiz, birinchi tajribasi borlardan o'rganib yokida mana shunaqa videolar oxirigacha o'tkazmasdan ko'rsalaringiz, o'zlaringizga ancha foydali bilimlar olasizlar. Keyin o'zlaringiz yoqsalaringiz, shunda yaxshiroq effekt olish uchun ma'lumotlarga ega bo'lasizlar va o'zlaringiz yoqib ko'rganlaringizda aktivga o'tkazish ehtimoli yuqoriroq bo'ladi. Lekin men tavsiya qilmagan bo'lardim. O'zlaringiz birinchi marta yoqib turganlaringizda $100 pullaringizni riskka qo'yib qilishni. Bizda shu birinchi marta yoqib berish xizmati ham bor, o'rgatish xizmati ham bor. Ko'pchilik men $20-30 dan qochadida o'zi o'rganib qilmoqchi bo'ladi va $100 ga tushadi. Ya'ni bu saytga sizlar pul to'ldirganlaringizdan keyin bu pullarni Toncoin'da qayta yechib ola olmaysizlar. Faqat reklamaga ishlatib olishlaringiz kerak bo'ladi. Agar sizlar reklamalaringiz aktivga o'tkazmasa, bu ton qoladi. Boshqa reklamalarga ishlatib olishlaringiz kerak bo'ladi. Ko'pchilik qiynaydigan muammo shu aktivga o'tmaydi yoki aktivga o'tgani bilan kam ko'rsatadi, effekt yaxshi bo'lmaydi. Effekt yaxshi olish uchun baribir aytib o'tganimdek tajriba muhim deb o'ylayman men. Bu yerda ko'rishingiz mumkin, 18-iyun kuni yoqqan reklamamiz aktivga o'tgan va ko'rinyapti. Bu yerda juda ham kam, chunki bitta kanalga
adashmasam target qilganmiz, shuning uchun kamroq ko'rsatyapti va reklama byudjetiga ham kamroq pul sarflaganmiz. Bu yerda ko'rishingiz mumkin, kattaroq summada reklamalar ham yongan, ya'ni natija olsa odam qayta yoqtiradi. Bu yerda $1,5 ming reklamalar, ya'ni byudjetga pul sarflanib ketgan ko'rishingiz mumkin. Sizlarga ham Telegram adres xizmati kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilsalaringiz bo'ladi. 1 yildan buyon shu ish bilan ham shug'ullanib kelyapmiz. Ko'rishingiz mumkin, yaxshigina natijalar olishyapti va bizdan juda ham ko'pchilik o'rganib, o'zlari ham yaxshi natijalar olishyapti. Sabab ham ko'pchilik o'zlari mustaqil qilib ko'radi va reklamasi aktivga o'tmagandan keyin iltimos, to'n bor edi, shuni ishlatvoraylik yokida aktivga o'tkazib bering deb qo'pol qaytganda biz ham vaqtimizni olib ko'plab murojaatlar bilan shu yozmasiga ham juda ko'p yozib, iltimos qilib so'raydi. Mayli, men javob beraman 2-3 minut, lekin baribir o'quvchilardaqa 1 soat, 2 soat vaqt ajrata olmayman ularga. Effekt olish uchun o'zim tavsiya qilardim tajribasi borlar bilan ishlashni.